Rano, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshiman. Nega hech kimga aytmasdan uydan chiqib ketdingiz? Sizdan xavotir oldik. Charas borib aytmasa, bilmasdik ham. Sizlarni ko'zingizga yomon ko'rinmay deb chiqib ketgandim. Yomon ko'rinmay debsiz-ku. Lekin meni yomon ko'rsatib qo'yibsiz. Ha, mayli. Nima bo'lganda ham meni kechiring. Sizga ortiqcha gapirib yubordim. Yo'q. Unaqa demang. Hammasi joyida. Unda yuring, birga boramiz. Yana birga yashaymiz. Sizsiz uyimiz hovullab qoldi. Uzr. Men bora olmayman. Borgim kelmayapti. Unaqa demang. Uy sizni ham uyingiz. Agar sizga yoqmasa, mana biz ketamiz. Sizni qimayran xon. Yuring. Aytdim-ku, bormayman deb. Majburlamang, iltimos. Yo'q. Hozir siz bormasangiz bo'lmaydi. G'ulom amakingiz kutyaptilar. Sizdan kechirim so'radim. Bunaqa odamni yalintirmayin-da. Yuring. Ye. Kes ayt. Nima gap? Tinchlikmi? Oldingizga bir muhim ish bilan kelgandim. Qanaqa muhim ish ekan? Aytchi. Xo'jayin, men sizni bir so'zli odam deb bilaman. Keyin gapirgan gapidan qaytmaydigan odamsiz. Lekin shu oxirgi paytlar sal shuga chiqinglar. Ko'rishinglar, tanishinglar. Mana endi haqiqiy xo'jayinimga o'xshadingiz. Keyinchi xo'jayin, siz bir qarashda ichimdan nima xohlab turganimni bilib qolyapsiz. Shunaqa degan. Rahmat. Rahmat otam. Kattakon rahmat. Sizdagi yaxshi odamlar borligi uchun turibdi bu dunyo. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi qil. Bo'lmasam men bir telefon qilay, gaplashib ko'rib, uchrashuvga chiqib ko'raychi. Shunaqa qil, shunaqa qil, bora qol. Rahmat. Xo'jayin? Yana nima? Endi bilasiz, otam o'rnida otasiz. Mani shu bittagina singlimdan boshqa hech kimim yo'q. Shunga sovchilik masalasini nima qilamiz? Said, sen oldin qiz bilan uchrashib ko'r. Agar bir-biringizga yoqsanglar, undan keyin men kelin bilan borib bu ishni hal qilib beraman. Shu ham muammomi? Voy, xo'jayin, siz bebaho odamsiz. Ishoning, tengi yo'q odamsiz. Sizdagi odamlar boshqa qaytib tug'ilmasa ham kerak. Bo'pti, bo'pti. Mancha o'zi xudoni suygan bandasi-manda.
Mana otam o'tib ketgan. Onam o'tib ketgan. Sizday odammi menga ota o'rnida berdi. Hojayin, siz bilan faxrlanaman. Mayli, parvo qilmang. Ko'nglim bo'shab ketdi-da. Bo'pti, bo'pti. Bor, ishing qil. Chiqib sal, o'zimga kelib olayman. Bor, bor, bor. O'zingga yaxshilab kelib ol. Bor. Mayli, ota. Bo'pti, mayli. Mayli, rahmat. Sayet, sayet. Ama ki kırsam malım. Ha, ki vur. Bu Sayet cinni bu komagen mi? Ha, ne mi buldu? Uff, itibar vermeyin. Ozca, öyle ne yapma, dedim ye, sıkılmayın, dedim ye. Ha, şuna kay. Öyle antırıp koymasam, kulağımı yiyen mi ye vardı. Ha, bundan ki, yana bir narsam öyle kaldım. Ne mi ama ki? Şu... Adiz bilan charrosi to'yini qilsak. Nima deysan? Rostdan. Rostdan aytyapsizmi? Ha, rost. Ko'p o'yladim. Hakamni qizi o'zini yaxshi ko'rgan odamiga turmushga chiqsa, buni nimasi yomon? Baxtli yashasa bo'ldi-ku, to'g'rimi? Mana buni yangilik desa bo'ladi. Shunga bugun erta hammamiz yig'ilib maslahatlashib olsak degandim. Ha, nima deysan? Keyin to'yni harakatini boshlayveramiz. Juda ham yaxshi o'ylabsiz, zo'r bo'lardi. Charos shunaqa xursand bo'ladi. Adizam rosa xursand bo'lsa kerak. Ular aniq o'zini qo'yishga joy topa olmaydi. O'zim ham nimaga kirgandim? Uf, esimdan chiqib qoldi bu yangilikdan keyin. Xonamda bo'laman, esimga tushganda kiraman. Bo'pti, bo'pti. Zo'r bo'pti. Bora qo. Adis? Alo, ishlaman. Hozir bitta gap aytsam ishonmaysan. Qana. Lekin xursandligingdan yorilib ketma. Aytchi, nima ekan? Xullas, hozir amakim bilan gaplashgandim. Xo'sh. Ular sen bilan charosi to'yilarni qilishmoqchi ekan. Nima? Menga shuni aytdilar hozir, bilasanmi? Yo'g'e. Mana bu men uchun katta yangilik bo'ldi, bilasanmi? Sen uchun xursandman, ishon. Rahmat. Baxtli bo'linglar. Rahmat. Buni men charosga aytib qo'yishim kerak. Xo'p. Mayli, keyin gaplashamiz. Sevgiga erishish hammaga ham emas. Bo'pti, charchama. Bo'pti. Xo'p. Voy jonim mana. Assalom mana. Jonim mana. Bo'ldi. Bo'ldi. Ha, jonim mana. Isib ketdim-a? Voy jonim. Ha. Assalom mana. Rano. Sen? Hmm, ben. Kutmagandim mi? Katta bola bo'lib qopdi-yu, ha? Nimaga uyimga bostirib kelding? Uyalmaysanmi? Hozir aytmoqchi bo'lgan gaplarimni alohida aytmasam, hammaning oldida sharmanda bo'lib qolasan. Shuning uchun uyingacha bostirib kirdim. Seni eshitishga majbur emasman. Chiq uydan. Rano, eshitishga majbursan. Bu men bilan Ashraf akamning gaplari. Gapir. Birinchi aytmoqchi bo'lgan gapim, Ashraf akam endi bu yerga qaytib kelmaydilar. Sababi biz yana birga baxtli yashayapmiz. Bizni yo'limizga mana bu boling bilan to'g'anoq bo'lma. To'g'ri. Gapimdan xafa bo'lishing tabiiy. Ashraf akam Ranodan o'ch oldim dedilar. Buni tushungandirsan? Sen Ashraf akam bilan ajrashib, Kozimga turmushga chiqding. Ana o'sha paytlarda Ashrafni ichi olov bo'lib yondi. Lekin sen unga e'tibor bermading. Kozim bilan baxtli hayot kechirding. Keyin Kozimning kimligini bilganingdan keyin
u bilan ajrashib yana Ashrafga qaytding. Ha, tavba. Xuddi kinolardagidek. Erkak kishining g'ururini o'ylab ko'rmadingmi? U olov bo'lib yongan bo'lsa, endi sen undan battar yonasan. Dod desin ham, hech kim e'tibor bermaydi. Mana shu bolang bilan hali ko'chada sarson bo'lasan. Manga qarar ano. Bu gaplarni yana Zuhra atayin aytibdi deb o'ylama. Bu gaplarni men bilan Ashraf akam aytib yubordilar. Bu meni gapim emas. Hozir birga yashayapsizlarmi? Birga yashayapmiz. Keyin ular kasalxonadan ancha oldin chiqqanlar. Shunchaki bu yerga sen bilan bolangni oldiga kelishni istamadi. Anchadan beri ular bilan birga yashayapmiz. Men bugun bir-ikki ishlarimni bitirib ketishim kerak. Ashraf akam aytganlar. Ishlarni hal qilib, yana ularni oldiga ketaman. Bo'ldimi? Gaping tugadimi? Men seni eshitdim. Endi yo'qol. Qaytib qorangni ham ko'rsatma. Ashraf akang bilan baxtli bo'l. Rano, uzr. Qalbingni og'ritib qo'yganim uchun. Lekin bu haqiqat. Shuni men aytay degandim. Mayli, yaxshi o'tir. To'xta. Ashraf akamga Rano qaytib sizni bezovta qilmas ekan degan. Sizdan iltimosi. U bilan bolangizga azor bermas ekansiz degan. Shundoq ham bir umrga yetargan azor berib bo'psiz deb aytib qo'y. Endi ket. Yaxshi, hammasini yetkazaman. Meni kutmading. Axir san uchun jonimni ham berardim-ku. Shunchalik kutolmadingmi? Bo'lib o'tgan ishlardan xabaringiz yo'q. Men akamni, amakimni raiyiga qarshi bora olmadim. Shuning uchun meni to'g'ri tushuning. To'g'ri tushuning deysanmi? Men indamay ketayman. Asal, kerak bo'lsa ajratib olaman. Men seni hech kimga bermayman. Yo'q, bu ishni qilmaysiz. Chunki men buni xohlamayman. Endi meni erim bor. Oilam bor mana. Oila buzish gunohini bilasizmi qanaqaligini? Birov sevgisini oyoq osti qilib, boshqasiga turmushga chiqib ketishchi. Buni gunohini kim biladi? Sen bilasanmi? Thank you.
yozdi bu, berdikmi? Zufar aka, qurilish materiallari yetib boribdi. Ko'rib tekshira olarkansiz. Yaxshi. Dinimizda majburan qilingan gunoh bandasiga yozilmaydi deyilgan. Men majbur edim. Mani har bir kunim yillarga teng bo'lib o'tdi. Sen akang bilan amakingni rayiga qarabsan u. Mani o'ylamadingmi? O'zim ham aytdim, nimaga bu jimjit bo'lib ketdi deb. Gap bu yoqda ekan-da. Asal keneyini ko'rmadingmi? Yo'q. Rano, chiqing choy ichamiz. Rano. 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 Hey, Rano. Hey. Gapiring, Rano. Nimaga bunaqa ahvoldasiz? Yashashni istamayman. O'lkim kelyapti. Unaqa demang. Nima bo'ldi axir? Hozir tez yordam chaqiraman. Ahvolingiz yaxshi emas. Sandan so'rayman, qayerda eding? Nimaga menga indamasdan bu yerga kelding? Ishga chiqsam maylimi degandim-ku? Men qachon chiqishini aytgandim. Lekin yana o'z boshimchalik qilib chiqib ketibsan. Ha. Sen yerini gapi bir tiyin shunaqami? Unaqa demang. Uyda siqilib ketdim. Shuning uchun keldim. Nimaga bir og'iz aytmading? Ogohlantirmading? Yo'q, men bilmagan biror gap bormi? Bu nima deganingiz? Menda hech narsani bekitmayapsanmi? Gapir. Men shu paytgacha nimadir berkitganmidim? Nimadir bo'lsa hammasini aytganman. Oldin o'zingni bunaqa tutmas eding. Hozir ko'zlaringda qo'rquvni ko'ryapman. Bu ko'zlarda qo'rquv tugul, hech qanaqa ma'no qolmagan. Bunga o'zing aybdorsan. Bu gaping bilan nima demoqchisan? Sizga turmushga chiqib shunaqa bo'lib qoldim demoqchimisan? Ha, shunaqa, yolg'onmi? Bu gaplaring ortiqcha. Asabim buzmaginda. Vaqtdan bo'pti. Men hozir g'ulom akan ollariga kirib chiqay keyin uyga ketamiz. Men uyga borgim yo'q. Men qayerga borsam, o'sha yerga borasan. Tushungandirsan. Ketamiz. Bu juda ham kuchli stress holati. Bunaqa vaziyatda bemorga yaxshi gaplar gapirib, uni kayfiyatini ko'tarish kerak. Yaxshi. Yuring, alohida gaplashamiz. Yaxshi, biror bir joyga yotqizib, dori-darmon qilib sog'lig'iga qarasak-chi. Shunga nima deysiz? Buni iloji bo'lsa, juda ham yaxshi bo'lardi. Sog'liq uchun kerak. Mayli, unda biroz dam olib o'ziga kelib olsin. Keyin bir maslahatlashamiz. Mayli, bo'lmasam menga ruxsat. Yuring, sizni kuzatib qo'yaman.
شونه خودم نه فرزنده ایکنسیز لیکن من بنو بلمگنم اقره لاله یم بر آغاز ایت مبده ده لاله دیستیز ما؟ ها لاله اما که اچیز اینده که من بیارگه جدیم کم کلم من ضرورت تغلمسه کمی من دیمک ضرورت تغلبتی ده خواه یخشیگی نه منگه اشرف نادکن آدم کرک من بر یامان آداتم بارم یخشی انسانلار بلن اولگونم چه یخشی بولم من یامان انسانلار بلن اتکی دنیا دیم یخشی بولم من یعنی یامان انسانلار هیچ قچان اوزگر میده یامان لیگه چه قوله میرده اشرف نادکن انسان من چون یامان انسان بولده اونه قصدن آگانه کلدم من او حقیقی جگرچلیک ایشانسیز ما اوشه اشرف آتالگن کنه ما اونیان دیدم بزنه بر ریجمز بارده اشرف بلن کلش وگندیک لیکن بو ریجه ده اشرفنا آتالشه یوغه ده کتلمگنده او قوازیش تلده تا اونو آلدگه بارگنم چه اشرفنا آتکن آدم خاچ پیتب ده اونو تابششون حاضرگه چه حرکت خلی اپمز لیکن نتیجه یوغ اونو تابشون چلی قیمز اونو من اوزم تابا من اونو یخشه شو باخانه اونو کملگینه بزن بلرکمز ده شون چلیگ آتلشگی سبب نمی ایکن حلگه چه بلمیمز هایت کنچه اونو تاب کنیزن کین سر با مسر قنقه جزا بیرسیز بو منگی جده خزق اشرف که آتلگن اوخ قنچلیگ آغرقلی بوسه شو آغرقنه یوز برابر خز قلده یه نه منه محتنی اپتی دیمانو شو پاید کچه اوندن آرتا جنایت قیل منه شو اون تا جنایت ایچی ده شتورت تا علم لرم بار یعنی یوشه گم یخشی گه یخشی من یامان گه یامان قصد آلوش چون علم دن قید می من اوشه جنایت لرنه شو یرده قیل میسیز؟ اگر سیزی تانم اگنم ده سیزی تیرگو چی دیردم ده یا خواترام این بیر لردم از خواهیم آچیغی سیزنی جسورلیگیزگی تن بیریب من خواه نمسی نایده سامورتا شنو خواه گپلر نمه من سیزگی یاش بولم اما کچی ده ایلنتری بیرسیز پرسن بوله دیگن تاو با غلط غلط گپلن گپریب سیز شاشمی ایشده من منه با سیزی که ما خواه چی خوابده رحمت ایالیز ما ایالم چرایلی جفلی ایکنسلی کستی مسن رحمت سوابالی من یه بر نسخ سق نمی ایکن اشرف نوت کن آدم او خواز قیر دیکی نه یا کی باشقه دولگی کت کن مگن اونه قیر دلگی منو چون مخم بس مخم او تریک بوسه بوده قیست دولت ده بوسه یم قیر ده بوسه یم یرنه تکیدن بوسه یم تاپا من شکل با ایکنیت کسن برارتا بیزنس هم خلاص من؟ منو بیزنسم ما هیچ کم بلمیده اوزمگی یرشه پرینسپ دارم باره سیز بلن ارتا بولش براز قی نکن نمیگه اونه قدیب سیز خیش سر بای برمیدگن آدم مگن سیز بیزنس سیز ایت میب سیز بلکی من یخش را شیریک بولر من یا کی یخشگی نه سرمایه گرتر من شونه قدیم من امچه بیزنس ده شیریک چیلی بومیده من شونه قادم من براوی شیریک مست من براوی شیریکن قمی من مخمه هلدن مستلیک گرک شنین چون شیرکچیلیک دیگن نرسلر منگه یک میده او سیز بلسیز پل بار جایده خردایم شیطان بولده من شنک آدملرنو بلمن
o'zi jinoyatni qiladi-da. Tashqaridan tomosha qilib turadi. Bu jinoyatni qilishga sabab yo pul yoki mansab. Yo bo'lmasam o'tmish xotiralari. Endi bu jinoyatni qilishga sabab shayton yo'ldan urgan. Shu ishni qilsang yaxshi bo'ladi. O'chingni olasan degan gaplar o'tadi. Keyin jinoyatni qilib, xuddi jinoyat qilmagandek yoningizda yuraveradi. Bunaqa odamlar o'zini aqlliman deb bilishadi. Lekin aslida ular ahmoq bo'ladi. Amaki, assalomu alaykum. Bezovta qilmadimmi? Va alaykum assalom. Yo'q. Nima gap? Tinchlikmi? Amaki, Ranoning mazasi yo'q. Hozir tez yordam chaqirdim. Nima bo'ldi? Bilmadim. Xonasiga kirsam, hatto bolasiga qaralmaydigan ahvolda edi. Gaplashsam, yashashni xohlamayman. O'lgim kelyapti deb tinmay yig'layapti. Tez yordamdagilar ham tinchlantiruvchi ukol qilib ketdi. Yana biror gap bo'ldimikan? Amaki, agar yo'q demasiz, bironta shifoxonani gaplashib yotqizaylik. Biroz sog'lig'iga qarasin. Unga qarasam, ichim ezilib ketyapti. Yaxshi, men boray, maslahat qilamiz. Unga o'zing yaxshilab qarab tur. Xo'p, amaki. Hali bu holatiga mana aybdor qilmasa bo'ldi. Bu savol. Tezroq o'sha erini oldiga ketsa yaxshi bo'lar. Zufar aka? Zufar aka oddiy shu narsaga jahli chiqmasin endi. Nima? Bu hali senga oddiy narsa bo'ldimi? Saningchi bu narsalar oddiymi? Ha, to'g'ri. Sen chunki xohlaganingcha yashab o'rgangansan. Senga bu ruxsat so'rash degan narsalar begona. Shunaqami? Sal og'zingizga qarab gapiring. Indamaganimga oxirgi paytda juda ham haddingizdan oshyapsiz. Men har bitta narsani akalarimdan so'rab qilganman. Yo'g'i, endichi. Endi kimdan so'rayapsan? Men senga nima dedim? Shu yerda tur, hozir chiqaman deganmidim? Lekin senga mani gapim bir tiyin. Haddingizdan oshyapsiz. Yerdan so'ramasdan ko'chaga chiqish. Ko'chaga bo'lsa ham mayli. Butun boshli ishxonaga borish bu. Jim bo'ling. Xo'p. Men nima yomon ish qilyapmanmi? Meni bir gunoh ish qilayotgandek ayblayapsiz. Agar men sana beradigan bo'lsam, siz ayblaringiz menikidan ancha muncha ko'p. Sana berchi. Hozir birinchi o'rinda Azizadan boshlaysan. Keyin nimada to'xtaysan? Sen aytayotgan narsalar oddiy emas. Mendan ruxsat so'ramaslik oddiy narsa emas. Xo'p, bugundan boshlab magazinga chiqsam ham sizdan so'rayman. Lekin siz ham qayoqqadir ketayotgan bo'lsangiz, menga aytib ketasiz. Kulgili emas. To'g'ri, aslida bu yig'latadigan gap. Men ustimdan kulyapsizmi? Asal bo'pti-ki, yaxshisi kelishamiz. Xullas, men senga o'sha firma ishlarini olib beraman. Sen buxgalter bo'lasan. Bo'ladimi? O'quving bormi? Hatto mana nima ish qilishimni ham bilmaysiz. Xo'sh, o'zi nima ish qilasan u yerda? Boringki. To'xta. Nima deysiz? Men u yerda ishlashini xohlamayman. Men xohlayman. Xo'p, unda nima qilamiz? Oxiri kimni aytgani bo'ladi? Meni de, albatta. Ko'ramiz. Endi ketsam maylimi? Dada!
Öy dede. Dede. Hayam demişsiz ey. Aha dedim ko. Ha tinçimi kozum. Daha bunca havlıkıp doldur suldurup geliyem sen. Hani o kulağını kat doğru kepti. Yakşı. Degen bosa. Ha bunu nümesin yaman. Ya. Yeah. Bunca bakama kılesen. Ey dede. Siz gap nima haqda ekanligini bilganingizda hozir bu savolni bermasdingiz menga. Obba bolasi tushma kerak. Ha xo'p, gapir, nima bo'ldi? Namuncha, vahma qilasan. Nima u Azroilmidi? Dada, u men haqimda hamma narsani biladi. Hatto sizni ham biladi. Abu Yashku, Qozimboy, shunchalik mashhur odam bo'lib ketdingmi u? Qara. Dada, hozir hazilni vaqti emas. Men Ashrafni otganimni ham menimcha u biladi. Chunki shunga ishora qilib gapirdi. Voy. Endi nima qilsam ekan? Xo'p. Tushundim. Nega sen qo'rqayapsan, bola? Dada, qamalib ketishim hech gap emas. Chunki u hamma narsani biladi, deyapman. Xo'p, bilsa bilar. Ko'ramiz, qani qo'lidan nima ish kelar ekan. Uni qo'lidan ko'p narsa keladi. U jinoyatchi. Qamalib ketishdan ham qo'rqmaydi. Lekin o'chini olish uchun hamma narsani qiladi. Sendan nega o'chaladi turshak? Xo'p, sen unga nima yomonlik qilgansan? Voy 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 voy. Men unga emas, Ashrafga yomonlik qilganman, bilasiz-ku. Ha, bilaman, lekin. Lekin bu Ashrafga kim bo'ladi demoqchisiz, shunaqami? Dada, siz hozir ataylab ustimdan kulyapsizmi? Ha, nega kulaman? G'ulom Ashrafga kim bo'ladi? Alaksi. Ha? G'ulomning katta o'g'li g'ulomga kim bo'ladi? Ahmoq, o'g'li bo'ladi-da. Ashraf bilan g'ulomning katta o'g'li amakivachcha, tushunyapsizmi? Ashraf unga hamma narsani aytgan. U Asadni qo'li bilan menga qarshi chiqmoqchi. Sababi Asad qamalishdan qo'rqmaydi. Endi tushundingizmi? Asad kim? Yo tovba, yo tovba, bu odam bilan jinni bo'lib qolishing hech gap emas. G'ulomning o'g'li Asad. Katta o'g'li, katta o'g'li. Ha, ala endi tushundim. Shunda Asad seni qamat uchun kelgan, to'g'rimi? Yo'q. Ha, o'ynash uchun kelgan. Ikkalamiz o'rtaga tushib olib o'ynaymiz. Nada, men hozir ko'chada ishim bor. Sizdan iltimos, hech narsaga aralashmang. Hech narsa demang. Xo'p. Qaraganda meni miya ishlagisi kelmayapti shekilli. Ha. Endi ishlamay qo'ydim-a. Ha, tushunarli. Bar, bora ber. Otani yordami kerak bo'lib qolsa, kelasan. Ha, o'shanda suvga tushgan mushukka o'xshab. Lola. Lola. Ha, aka. Keldingizmi? Nima gap? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Ranoning mazasi yo'q. G'alati ko'rinishdi. Qani yurchi ichkariga. Yuring. Adis, bezovta qilmadimmi? Yo, bemalol aka, nima xizmat? Xizmatning kattasi bor, sen bilan ko'rishim kerak. Tinchlikmi aka, biror gap bormi? Qayerdasan? Uydaman. Ko'chani boshiga chiqib turaman, maylimi? Yaxshi, hozir boryapman. Xo'p. Ha, dedan oshib ketganmish. Nima degan gap? Ha? Nima dedi? Hay. Adis, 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 qayt, bu fikringdan qayt. O'rtoq, o'zingni bos. O'zingga ketib qolmadingmi? Qo'yvor, qo'yvor dedim senga. Qo'yvor. Uzr, uzr. Bor. Jinni masalan qo'yvor.
Hey, hey, Adiz, to'xta. Qo'yib yubor dedim, jinni. O'chir ovozingni. Qo'yib yubor. Senga gapiryapman, qo'yib yubor. Oy, menga qara. Ekar ota. Narsalarimi? Ha. Aka nima bo'ldi? Xullas Adiz. Esingda bo'lsa, aka nima bo'lsa aytganingizni qilaman degandi, esingdami? Ha, esladim. Hali ham o'sha kuchida. Barakalla. Endi mana eshit. G'ulomni katta o'g'li ketdi. Bundan xabaring bo'lsa kerak. Xabarim bor. Negadir o'sha bola menga yoqmayapti. Nima ekan ekan shuni bilish kerak. Xo'p. Maqsadi nima? Kelishidan biror bir jiddiy ish bormi yoki shunchaki aylanish kelganmi? Shularni bilib berishing kerak. Shu xolosmi? Hozircha shu. Lekinchi, buni juda tezlik bilan bilishimiz kerak. Bo'ldi. Hech qanaqa muammosi yo'q. Bugundan harakatni boshlayman. Iloji bo'lsa hozirdan. Hozir, bir daqiqa. Uzr. Siz gapga tushunadigan odammisiz? Men telefon qilmagunimcha telefon qilmang degandim. Yana telefon qilyapsiz. Ke. Narkotikmi? Tushundim. Demak, Zulfiqorni Kozim qamatgan ekanda. Alo, Zufar. Hozir eshitadigan holda emasman. O'zim bo'shab telefon qilaman. Bo'ldi, gapni kamaytiring. Jonga tegdi. Zufar, senga juda ham muhim gapim bor. Sen bilan uchrashib ko'rishib olishimiz kerak. Muhim gapim bor. Qanaqa gap, gapiraver. Ko'rishganda bilasan. Menimcha otangni kim qamatganini bilib oldim. Kim ekan u? Hozir mancha rasmdan uchrashib, keyin oldinga o'taman. Bo'pti, keyin gaplashamiz. Hozir o'sha odam bilan bitta joydaman. Bo'pti, yaxshi kutaman. Bo'pti. Uzr adiz. Bir tanishim telefon qilib qoldi. Xullas, shunaqa gaplar. Shularni tezroq qilishimiz kerak. Bo'lmasam aka, menga ruxsat. Bir joyga shoshib turgandim. Mayli, marhamat. Telefoningni kutaman. Albatta. Charos bilan uchrashdan oldin men bilan ko'rishasan adiz. Boshqa yo'li yo'q.
Rano, ama kim keldilar? Rano. Kelin, yaxshimisiz? Yaxshiman. Biroz mazam bo'lmadi. Inson uchun eng kerakligi sog'liq. Agar sog'lig'ingizda biron nima o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, shifoxonaga yotib davolaning. Hamma kerakli sharoitlarni qilib beramiz. Yo'q, hech narsa kerak emas. Men ko'mayla. Bolamga hech narsa qilmasa bo'ldi. Rana, yo'q demang. Qaysarlik qilmang, yuring. Bo'lmasa, bora-bora bolaga ta'sir qilishi mumkin. Keling. Agar davolanaman desangiz, mana Lolaga ayting. Nima kerak bo'lsa hammasini hal qilamiz. Ashraf bilan ham gaplashamiz. Yo'q, ular bilan gaplashmang iltimos. Men yaxshiman, hammasi yaxshi. Faqat ular bilan gaplashmanglar, xo'p. Iltimos. Xo'p, opa. Xo'p, xo'p. Mayli. Siz nima desangiz, shu kelin. Biron nima kerak bo'lib qoladigan bo'lsa, darhol ayting, xo'pmi? Mayli.